O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 31 yilligi munosabati bilan kadastr agentligi tizimidagi hududiy boshqarma, korxona va tashkilotlar xodimlari o'rtasida mini futbol sport musobaqasining final bosqichi bo'lib o'tdi. Xodimlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish maqsadida o'tkazilgan ushbu musobaqada Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahridan jami 20 nafar jamoa ishtirok etdi. Kadastr agentligi tizimida har yil an'anaga aylangan mini futbol sport musobaqasini mustaqilligimiz bayrami arafasida o'tkazamiz. Bu yil mana jami hududlardan 14 ta va Toshkent shahrida 6 ta jamoamiz jami 20 ta jamoa ishtirok etyapti. Bugun mana oxirgi kuni 4 kundan beri davom etayotgan musobaqada 3-chi o'rin uchun hozir bahs tugadi. 3-chi o'rin Farg'onaga nasib qildi. Musobaqa finalida Andijon va Sirdaryo viloyati jamoalari maydonda to'p surdilar. Yakuniy natijaga ko'ra Andijon viloyati g'olib bo'ldi. Hisob 4-1. Kadastr agentligi 2022-yil kubogi musobaqalar yaxshi ruhda bo'lib o'tdi. Tashkilotchilarga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Bizni shunday jamoa bo'lib shakllanishimizga hamda shunday birdamlikda boshqa viloyatlar bilan tanishishga sababchi bo'ldi. Bundan keyin ham xuddi shunday turnirlarda o'tkazishiga tilakdoshmiz. 2-chi o'rinda oldik, yomon emas. Keyingi turnirlarda g'alaba qozonishga va 1-chi o'rinda olishga harakat qilamiz. Musobaqada eng yaxshi hujumchi, eng yaxshi himoyachi va eng yaxshi darvozabon nominatsiyasi o'tkazilib, unga ko'ra Andijon viloyati hujumchisi, Farg'ona viloyati himoyachisi va Sirdaryo viloyati darvozaboni nominatsiya g'oliblari etib e'tirof etildi. Musobaqa sovrindorlari va nominatsiya g'oliblari esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar.